6000 bo'lishi. Barterchi aka, mana Cobalt'im chiqyapti deganlarga. Boring, Devo mashinalarga. Devo mashinalarga barter bor. Hozirgi do'stlar. Variant bosh to'lov qancha qilsin? 10000, 15000. Bozor nechta pul qilyapti? 25-26 gacha bo'ladi. Nomerni ayting. 97 lik. Tenrovkar qilingan akalarim. Buni puli qancha aka? 22. Buni ham ashi bosh to'lov qilsa bir 15000 atrofida. Assalomu alaykum do'stlarim. Bemol ko'rib, ichki holatlar orqa tomon, panoramali look. Akalar, texnik holat bo'lmagan kamchilik yo'q aka. Puli qancha buni? 35,000 yurgan. Kraskalari toza sizlarga ko'rsatyapman. Bu ko'ringlar chakar bittadan ikkala oblisovkalari bilan sakadiska va bu tomonlarni ham mana paroglarini ham bitta ko'rib bahosini berasizlar akalar. Xo'p. Aka, gazi bormi buni ship? Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlar oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Bugun xudo xolasa Qo'qondamiz jigarlar, Toshkentdaman deb yuboribman. Til o'rganib qopti. Xudo xohlasa, sizlarga jigarlar inomarkalardan ko'rsatganman. Malibu, Captiva'lardan ko'rsatganman. 5000 puli borga Malibu 2 ham bor. 5000 puli borga do'stlar Captiva ham bor do'stlar. 5000 puli borga Gentra ham bor. 10000 puli borga Kia Cabish ham bor do'stlar. Inomarkalarni aralashtirib, Captiva Malibu'larda inomarka narxlarini hammasini ko'rsatganman. Videomiz albatta aktiv bo'lishi uchun bittadan like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'linglar. Xudo xohlasa, Mahmudjon kanalidanman deb aytsam, hamma boshlari narxini tushirib beradi jigarlar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Allohga oson. Olmasanglar ham videoni bitta ko'rib qo'yinglar akalar. Bitta niyat qilib qo'yinglar. Hamma narsa niyatga bog'liq. Niyat qilib harakat qilsanglar, Alloh ham beradi do'stlar. Mahmudjon sizlar bilan birgalikda 1 millionga qarab ketyapmiz. Albatta kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Hamda sizlarga do'stlar test pay ilovasini taklif qilaman. Bu ilova orqali sizlar Rossiyada turib do'stlar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, xullas kartalarga pul so'rasanglar bo'ladi, soliq to'lasanglar bo'ladi do'stlar, svetga, gazga pul o'tkazsanglar bo'laveradi, yoki da soliq, bog'liq yer solig'i, xullas qo'yingki onlayn nimaga qilsa hammasini qiladi do'stlar. Tezpay ilovasini sizlarga taklif qilaman. Murojaat qilinglar. Tezpayni yuklab olish uchun App Store'dan Play Market'dan yuklab olasiz. Yoki da jigarlar, sizlar ko'rib turgan videoni kommentariyasida silkasini qoldirib qo'yaman. O'tib albatta yuklab olasizlar. Birinchi o'rinda sog'lik, omonlik, o'zimiz ehtiyot qilamiz. Allohga omonatlar, sog' bo'linglar akalar. Abdush yuridasizlar. Musofirlar diqqatiga, ushbu islomiy go'zal sovg'alarimizni musofirdan turib xarid qiling. Hamda yaqinlaringiz va oila a'zolaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Musofir farzandingizdan otajonim, onajonim hamda yaqinlaringiz uchun juda ham ajoyib bo'lgan shunaqangi Ka'batulloh maktabidagi sovg'alarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Ushbu islomiy sovg'amiz ichida Qur'on Karim kirilcha arabcha tafsiri, har xil tasbehlari, shubolanib yurish uchun mushkambar hamda spreylari, haj umra qo'llanmasi, zamzam sulardan tashkil topgan ajoyib islomiy sovg'alarimiz mavjud. Sovg'alarimizga qo'shimcha tarzda chiroyli bo'lgan guldastalar va ajoyib bo'lgan suvenirlar hamda 500 xildan ortiq assortimentlarimiz mavjud. Xohlovchilar uchun vodiy bo'ylab uyingizgacha borib tabriklash xizmatini ham yo'lga qo'yganmiz. Ushbu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga faqat Telegram, WhatsApp orqali yozsangiz kifoya. Servis do'stlar, avtosalonlarda vaqtida 32000, hozirgi kunda do'stlar 28000 atrofida sotilayotgan, balki undan ham qimmatdir BYD Champion. Do'stlar, nechta pul deb o'ylaysizlar? Qo'qon mashina bozorida hozir aniqlik kiritamiz. 2023-yil ishlab chiqarilgan 20000 yurgan do'stlar, ikkita joyda kraskasi bor ekan, mana shu orqa tomonda va orqa tomonda yon tomonda bor do'stlar. Avtomashina xudo xolasa holati ideal ekan deyapti. Yurish turishlarda umuman kamchiliklari yo'q. Ha? Aytdim. Salonlari ham aytib o'tilgandek do'stlar, Nia 5ning dizaynida. Gap yo'q. Narxi qancha ukam deganlarga, sizlarga arzon do'stlar, like bosib qo'yinglar. 24500 kamini qilib beramiz do'stlarim. Bemol murojaat qilasiz. Videoni Malibu olaman deb pul to'plab yurganlarga yoki do'stlar, Trik kira olaman deb pul to'plab yurganlarga jo'natinglar. Zamon bilan ham nafas bo'laylik, elektromobilda yuraveraylik. Nomerlarini do'stlar hozir qoldiraman. 95lik 138 70 do'stlar 95 kodi bilan 070 murojaat qilib like bosib qo'yinglar. Xo'p do'stlar, Qo'qon mashina bozordamiz. Bugun chorshanba, hafta kuniga o'zlar bilasizlar, har hafta chorshanba kuni Qo'qonda bozor bo'ladi do'stlar. Sizlarga narx-navoni tanishtirib o'tib ketaman akalar. Buni qo'shib qo'ying boy akalar. Assalom.
Bayağı koş koyun reklam bakın. Koşun. Yetti öz yiyle. 2022. 17.000 yürgen. Sizlerge dostlar Nexia 3. Koyular. Diskeçeleri, sakka diske, metanları. Yok eken dostlar koyun hemen bu. Traske kanak hake. Tartıp koyun içi. Tehni halatını soramaya koyuyor ya bir akıcı halat. Maşına benzin. Hakiler benzin yürgen maşına sonra gelenlerge. Benim oğlum olacak klaslar. Ana balonlar. 17.000 yürgen. Mecikar budları bor dostlar. Pazitse? Avtomat tu. Avtomat dostlar. Kameralar full var. Ha full ödem. En zor ödem. Video registrator. Telefon var mı? Ekstrakt. Aha. Halkalar yok hem de gelenlerge. Bana bitti köylüler bahalarını. Çıralı yakalıp elektrik beren. Çikolları udarı. Zadni bit kamera. Pulu yam udar mı pulu? Ne iş buldu yamsın? 11.5'ye bir oranız. 11.5'ye? Ne ne? Çikolları avalı. Nasıl yasağı da ki? Nasıl yasağı da ki? Nasıl yasağı da ki? O ayıga vaktiye künüge kadar git oradı. Böyle oradı. Başları o kanca? Laminatlarım tatılırken şilinmezsin. Ege bank 3.5'ye. Bank bası dostlar 3.5'ye. Hemen joyunu mu? Bazar ki bazar kanca gelin. Ege bankya vardı şöyle. Bazar kanca gelin bazar. Bazar 11 kilometre kızı. Nömer dağıtın. 90'lik. Aha. 570. 21.0. Akeler telefon klaslar, müracaat kılıp, abket olasılar. Centra açı centra, boy ki? 21. Fulludan. Zorudan. Kraskası kanaka bunu? Yürgen açı? 95.000 yürgen, dostlar 2021. Fulludan. Balonlarını en bitti koyuyorlar dostlar. Arça balonlarını koyup böyle. Çıra öyle kılıp, op bakını sorarken centralardan. Hop. Ana. Turunç pakaleniye metan gazları var eken dostlar. Yürgen'i kanka bizdeki? 95.000 yürgen dostlarım. Salonlara bana kadar bir tek ölüler. Bak olsun verip. Apket uğraşlar. Sidenya, bar, çık salonun patolog kısımları dostlar. Orka yatayın rofka kılınca. Ve bu tomollarını bir tek ölüp. Bak olsun verip apket uğraşlar. Bunu kanka ya bunu? 12.500 kamı bor. Variant barter bank. Bank qilinmaydi. Nasiya savdo variantchi. Kamroq muddatga qilinadi. Kamroq muddatga. Bozor nech pul qilyapti aka buni? Endi olib chiqdik-ku. Nomeringiz. 90li. Aha. 506. 2434. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz. Gentra so'raganlarga mana. Darvoqa bugun soat 10 da do'stlar, Cobalt'ga shartnoma ochiladi. Hozir biroq to'la Cobalt'ga ham narxlarini ko'rsatib o'tkazdim. Keyin keyingi hafta yana bir kelganimizda farq qilyaptimi yo'qmi, uni bilamiz do'stlar. Mali bu kichik boy aka qo'shib beraymi? Chiqarmayman nomrini aka. Qop qorasidan 84 ta saka diska. Mali bu 2 do'stlar so'raganlarga. Ko'ringlarchi, yili necha aka buni? 2020. Pozitsiya qanaqa bunda? 2 turbo. 2 turbo do'stlar, ko'ringlar. Lyuk, buk, avtomat, panoramni, xullas sideniya. Kraskasi nima dedingiz? Petnosi bor ifteshiydi. Yurgani qancha aka buni? 87.000. 87.000. Motor hadovi, kolobka, chotki. Metan propan? Benzinli mashina. Hamma yo'q do'stlar, chotki. Balonlar ko'ryapsizlar jigarlar, diskachalar bilan. Orqa tomon nomerlar mumkin emas akalar, ko'raverasiz. Puli qancha shep buni? 23.000 kami bor. Variantga, barterga, bankkachi. Bank beraveramiz. Bozor qancha qilyapti buni? Qayerda mashinasiz? Farg'onaniki. Nomerni ayting. 91. 655 5655. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Kam akalarimiz sizlarda, hozircha bozor qilgani yo'q. Sharoitga qarab murojaat qilib, muomalasini qilib olib ketaverasiz. Like bos, bo'sh esdan chiqmasin. Так, biz akalar Nexia'ni ham qo'yib tashlaymiz. Qiziqi yo'q. Bu video asarli video bo'ladi. Hammasini bir chekkadan anaqalarim qo'yib tashlayman. Qo'shib qo'yaman aka, reklama aka. Egasi savdo qilyapti. Buchi shepim. Qo'shib qo'yaymi? Puli qancha o'zi? 7.5. Yilichi? 2010 7.5 ming Lacetti turibdi do'stlar. Ruxsat yo'q, bo'lmasa qo'shib berdim. Bu yerda yana bitta Nexia 2 turibdi aka. Buni yili necha shepim? Yili bilan pulini aytib qo'ying. 6115. Bo'ldi. 6100 ekan do'stlar, 2015 kraska toza ekan. Bu ham ruxsat yo'q. Aka, bularni qo'shib qo'ying reklamaga. Nechi buni yili Lacetti dedi? 2013 ga 14.
2013 ga 14 nimaga? Pulig vasiga. Puli qancha aka buni? 12000. Kraskasichi? Kraskas. Bizdondan ham toza. Kraskalari toza, 12000 akalar kami bor ekan. Yurgani qancha aka? 21000. 21000. Libojo teshiltirib olaveradi. Akalar mana, ishqovozlari bor, Lacetti'da so'raganlarga akalarim 21000 yurgan bor yo'g'i. Diskalarni ham ko'ryapsizlar, akam aytmoqchi. Narxini ham Zavodskoy Gentra diskalar deyapti. Kelishamiz narxini. Variant Barter aka devoga bank. Yo, naqd. Faqat naqd. Nomerdagi 91li. Aha. 740-47. 91li do'stlar, 740-47. Telefon qilamiz, olib ketamiz. Ishqibozlarga albatta jo'natib qo'yinglar. Izlab yurganlar bor do'stlar, shuni qilas etdingiz. Monza chakalarim kimdan? Yili nechi buni? 2023 Monza Qo'qonda nech pul bo'lyapti deb so'raganlarga akalar. Kraska tozami aka? Kraska toza. Yurganichi? 23000 yurgan kraskalari toza, yili ham yangi. Salonlar ideal holatda akalarim. Mana Redline diskalar bilan ko'rishlar mumkin va orqa tomonlari ekan deganlarga ko'ylar mana. Propan что ли? Qani gazlari desam yo'q, zapas balon benzin ekan mashina. Boy aka, buni puli qancha? 16000 akalar. 10000 puli borga 3 oyga 4 oyga berib yuboriladi. 16000 bo'lishi. Barterchi aka, mana Cobalt'im chiqyapti deganlarga. Boring, Devo mashinalarga. Devo mashinalarga barter bor. Hozirgi do'stlar, mana Lacetti'ning nomeriga telefon qilasizlar, buni ham olib ketasizlar. Nargi Gentra kimdan? Boshqa nomer aytaylim aka. Ayting boshqa aka. Ayting nomer. 628 58 628 55 85 90 kodi bilan Monza so'raganlarga do'stlar olib ketinglar mana 10000 puli borga nasiy savdoga gaplashaveramiz. Xo'p, Monza aka kimdan bu? 2022 46000 yurgan. Kraskasichi? Top toza do'stlar, metallargacha bor, bar, linoni. Salonlarimizni ham bitta ko'ringlar do'stlar. Mutomonlarni ham mana holatlarini bitta ko'rib bahosini berasiz. Video registratori, zadniy bit kamera. Aka, bunda ekonomayzer yo'q bo'lsa kerak? Yo, bormi? Telefon qilasizlar jigarlar. Gazichi gaz, aka? Metal pakalini, balon amerikan optima. Amerikanka optima, balon do'stlar. Xullas, mashinani olasizlar, sarflamasdan minib beraverasizlar. Pulini qancha deyapsiz? 14000. Kami bor. Bunga ham ashiga variant barter. Variantga necha pul bo'lishi kerak boshiga? Variantga berolmaymiz. Variantga berolmaymiz do'stlar, murojaat qilasizlar. Aka, qarang, bo'g'on mashina bozorida bez probek Gentralar necha pul sotilyapti puli? 15 ham emas, sotilyapti shekilli. Yo, Gentralar. Boy aka, Gentralning eng puli necha pul sotilyapti Qo'qonda? 16700. 16700? 15700. 15700. Oq qorasimi? Qorasi. 16300. Oqi do'stlar qimmatroq ekan, gap yo'q. Nomerlarni qoldirdik, akalar murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketsizlar bo'ladi. Mazoylar bersin. Biz jigarlar davom etamiz. Smali bular qo'shib qo'yin boy aka. Qaysi birdan boshlay? Malibu do'stlar, Monza, Malibu 2 oqidan, qorasidan. Assalomu alaykum. Qanday charchamayapsizmi? Mana buni qiling aka, udar. Oqidan. 2023. Kraska toza. XL. Ruxsatnomasi bor. Kraska toza, tanirovga ruxsatnomalari bor akalar. Mana bor aka. Yurganichi yurgan aka? 5600. 5600 yurgan. Mana do'stlar. Probek hamma yo'lga javob beradi. Kraskalari toza. Tekshirtirib olaveradi. Mashina ukam salonlari deganlarga mana do'stlarim salonlari bitta ko'ylar holatlarini qo'llaklar jonivordi ko'rib turgan barcha do'stlarga nasib qilsin do'stlarim. Malibu so'ragan jigarlarga. Mana akalar. Pulini o'zimizlar kelishtirib berasizmi? Texnik holatini so'ramay qo'ya, ideal. Ideal. Gap yo'q. Puli qancha? 28800. Biz obunachilarga do'stlar kami bor, murojaat qilasizlar. Variant yo'l aka, Devo barter yo'llarini so'raganlarga. Hammasiga. Variantga necha pulga bosh to'lov? 20%. 20% bo'lsa necha pul bo'ladi endi 28, 20%? 28
8000'de yine polisi. 5000 biter. 6000 pulu bu sen. Dostlar boş dolu blanslar gel. Malibu minip git orasızlar. Müracaat kıyılar. Yani kaç maaş nasılsın haki? Bunu yılın etçi. 2018 200 tur motor kraskalari toza 95 ming bergan oppoqqina do'stlar ko'ringlar gazi bormi aka buni propani 4-inchi pakalini balonlarni ko'ryapsizlar do'stlar yurgani qancha dedingiz buni 95 ming yurgan do'stlarim buni ham tonirovkalari oldiga ruxsatlari xudo xolasa bor salonlarimizni ham bitta ko'rib bahosini berasizlar jiganlar Pollari mana ko'rganingizdek, tonirovkalar qilingan akalarim, orqalari. Aka, buni nech pulga beramiz o'zimizkilarga? 20500 kami bor, bizning kanaldan kelsa, brat chotki qilib beradi. Bosh to'lov nechul bilan chiqadi, aka? 20% hamma moshlar. Hamma moshlar 20%. Bunga ham do'stlarga yetar bir 5000, 6000 pullar bo'lsa olib ketasizlar. Qarang. Nomlarga o'tkazib beramiz boshlar. Qarang aka, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon kelaveradi. Yo, 12 viloyatdan kelaversinmi? Kelaversin. Obunachisi baraka qilib chiroyli narxlar. 12 viloyatdan do'stlar kelsanglar ham muammosi yo'q. 6000 bitta, 6000 bitta bosh to'lov bilan variant narsa savdo gaplashamiz. Keyingiz qaysi aka? Nilari mana aka, buni Malibu bor, Mazda bor mana. Mazdaning yili nechchi? 23, 17 millionga, 15 millionga kraskalar to'g'ri. 2023. Polirovka keramika bo'lgan, 15 ming yurgan, toza so'raganlarga do'stlarim, bitta ko'raverasizlar holatlarini. Xo'p. Balonlari mana ukam deganlarga balonlarni holati tonirovkalar do'stlar salon chukam deganlarga salon qismlarimiz mana bitta ko'rib bahosini berib olib ketaverasizlar gap yo'q evakuator polik do'stlar tonirovka salonlarni ham bitta ko'rasizlar holatlarini gazi bormi shep buni yo'q benzin nechi pul deyapsiz buni aka 17.5 tushib beramiz 17.5 dan tushib beramiz bu ham o'sha variantga bor 20% to'lasa 20% to'lasa Nomeringiz aka? 91695410. Gap yo'q. Equinox kimdan Equinox? Equinoxdan bizdan. Yili nechchi uni? 2021 yil do'stlar Equinox yana bitta ko'ringlarchi. Holatlarini jiganlarim. Kraskalari qanaqa aka? 45 ming yurgan do'stlar kraskalari toza. Gazi bormi buni? Yo'q, benzinda. Yurish turishda behech holat aka? Salonlari bitta ko'rib qo'yinglar akalar. Idealidan so'raganlarga mana akalarim ideali bemalol murojaat qilasiz. Orqa tomonlarini ham bitta ko'rinishlar. Bu ham polirovka keramika, ular ham yo'q qilingan. Necha yil buni narxi? 27 mingdan tushib beramiz. 27 mingdan tushib beramiz. Buni ham do'stlar 20% to'lov qilsangiz, deb 6000, 7000 yoki 5000 pullar bo'lsa, 12 viloyatga olib ketsangiz bo'laveradi. Nomerni bitta aytib qo'yasiz yana. 91695410 nomerimiz. Aha, do'stlar, bitta, ikkita bu ham akamdan Bu 3ta, 4ta, 5ta, 6ta mashina. Do'stlar, u Malibu biram sizdanmi? Katta yuring. Hammasi do'stlar 5000, 6000 dan pullar bo'lsa, bemalol 12ta viloyatga bosh to'lovini qilib jigarlar olib ketsizlar bo'laveradi. Undan tashqari Devo mashinalari bo'lsa ekan deb, barter yo'llari bor. Ajdaniyasi bor akalar, boshqa yo'llarini ham gaplashamiz. Gentra sizdanmi, asmi shepim? Nechchi buningiz? Trendga chiqayotgan Gentralar nima bo'lyapti akalar? 2023 480 km yurgan pultlar ukam o'rnatib qo'ygan deyapti. Endi bu toza aka. Gaz qo'ymaganmisiz? Benzinda eng fuli. Abagrev sideniya, luk, ABS, avtomat. Puli qancha buni aka? 13500 akalar. Kamini qilib berasiz. Bu ham 20% to'lasa? Xuddi shunaqa jigarlar olib ketaveramiz. Captivez ham bitta aytib qo'ying, Captivez. Yili nechchi uni? Yili 15 yilda. Aytman aka. 15 ekan bu do'stlar. Bitta ko'ringlar, 13 ekan bu. Puli qancha buni? Kraska toza. 14.5 mingdan tushib beramiz. 14.5 mingdan do'stlar tushib beramiz, bemalol murojaat qilaverasiz. Endi aka aniqlik konkretni qilib ketgan yaxshi-da, bari so'mga qilgandan keyin. 20% bosh to'lov deyapsiz. Shunda hozir bank qilib berasizmi yoki siz bilan kelishamiz? Islomiy bank. Qanaqa bo'ladi endi? 20% oldindan to'lov. Aha. 25% tunasi. 1 yilda to'lov. 1 yilligi. Tushunarli. Nomerni qaytaring, ketaman endi. 95410. 90? Nomerlardan 91 695 40 murojaat qilaverasiz. Gap yo'q. Kelsalaring, chiroyli narxlarni skidkalar qilib beramiz. Ismingiz nima akasiz? Hojakbar akamizdan do'stlar bomba mana bosh to'lovini qilib olib ketaverasiz. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Barter, marter libo'yni olib qolaverasiz. Matiz olasizmi, emasmi? Matiz.
Spark olasiz. Endi mana Nexus 3 olamiz. Nexus 3 dan tepasini olasiz endi. Jintira ketaveradi. Mana bu devaydi. Gap yo'q. Elektromobillarga ham javob berganda bo'ldi brat. Gap yo'q. Do'stlar, xullas murojaat qilasizlar, biz akalar Malibu'larni davom etamiz, hozir akalarimiz ruxsat bergandan. Boy aka, buni qo'shib qo'yib reklamaga. Assalomu alaykum. Kimdan bu akalar? Egalarimiz keladi aka. Mayada dalshi, o akadan so'raymiz, ikkalasi bordan. Dollar kursini shu orada aytib o'tib ketaman do'stlar, 1 million 260 ga 1 million 270 bo'lyapti. Sharoitga qarab dollarni almashtirib kelaverasizlar, soqqanig'igan do'stlar, Qo'qondan. Boy aka, buni qo'shib qo'yib reklamaga, assalomu alaykum. Puli qancha o'zi? 14000. Yilichi? 13.15. Bozoringiz bersin. 2013.15 do'stlar, 14000 kam bor deyapti Malibu. Ruxsati yo'q do'stlar. Bu yerda mana Equinox. Aybga buyurmaysizlar, sahar kelganmiz bozorga. Egari uncha chiqmayapti akalarim. Bo'lmasa sizlarga egalardan chiroyli qilib ko'rsatib qo'ygan bo'lardi. Akalar, qo'shib qo'yaymi buni? Assalomu alaykum. Nechchi yil? 19-26 yurgan. Aha, kraskasi? Tracker 1 2019 26000 yurgan. Kraskalari toza sizlarga. Ko'rsatibman, bu ko'ringlarcha kar bitta nikolay blisovkalari bilan sakadiska va bu tomonlarni mana paroglarini ham bitta ko'rib bahosini berasiz akalar. Xo'p. Aka, gazi bormi buni shib? Kanalingiz YouTube'dami? Aha. Mana do'stlar. Mahmudjon desangiz chiqadi. Mahmudjon deb. Instagramda ham bor. Akalar. Bir xil salonlarimizni bitta ko'ringlar do'stlar, holatini avtomatidan orqa tomon talqi stini do'stlar ko'ringlar, holati xudo xolosiga behijolat deyapti tomonlarni mana sizlarga ko'rinishlari. Benzin shekli yoki puli qancha buni? 16.5 ming so'ralyapti. 16500 so'ralyapti. Variantchi variant benzin aka, variant qilib beraman do'stlar, yo naqd pulga ham olasiz, naqd pulga sotib olamiz. Yo'qmiz. Bozor qilmadim aka hali? Hoz keldi mana. Nomeringizni aytib qo'ying. 90li 200 0700. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. 90li 200 0700. 91li 200 0700. Bo'ldi. Akalar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Boy aka, Captiva'ni qo'shib qo'yaymi? Puli qancha o'zi buni? Puli 18000. Yilichi? 18. Bozoringiz bersin. 2018 yil 18000 kami bor ekan do'stlar. Ruxsati yo'q bo'lganda sizlarga qo'yib berardim, murojaat qilaverasiz. Xo'p, do'stlar, ko'rib turganlaringiz, ikki karnevallarimiz bor. Mashinani xullas to'g'ri bozordan kirishlarga asosiy eshigi to'g'risi do'stlar, Polsha inomarkalar joylashgan. Bemalol murojaat qilaverasiz jigarlar. Mana bu yerda yana bitta inomarka. Malibular. Boy aka, buni qo'shib qo'yaman reklamaga. Assalomu alaykum. Ha? Nechchi yil buni? 22 oxiri. Do'stlar, inomarkalardan ham qo'shib qo'yibman sizlarga. Hyundai Santa Fe 2022 yilda oxiri ekan deyapti. Balonlar 19 zavodskiy diska balonlari bilan. Kraska qanaqa aka bunda? Top toza. Yurganichi? 56000. 56000 yurgan. Tonirovkaga ruxsatlari bormi? Ruxsatlari bor, do'stlar. Benzindami bu aka? Benzindan. 3.5 motor, eng fulli. 7 ta mestalik salonlarga bitta bahosini berasizlar do'stlarim. Bemalol ko'rib, ichki holatlar orqa tomon, panoramali look. Akalar, texnik holat bo'lmagan kamchilik yo'q aka. Puli qancha buni? 35.5 ming olib beraman. 35500 kamini qilib beramiz. Variantga aka, nasiya savdoga, bankga, barterga. Barter bor xolos. Barter bor xolos. Bozor qilmadim buni? Nomerni aytib qo'ying. 7070715. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilamiz, aloqaga chiqaveramiz, murojaat qilasizlar. Ke Karnival qo'shib qo'yaman aka, assalomu alaykum. Nechchi yil? 2024. Do'stlar, o'zlar bilasizlar, bu mashinaning obro'si haqida umuman gapirish kerak yo'q. Umuman mashina zver. Ke Karnival 2024-yil ishlab chiqarilgan. Qop-qorasidan. Kraskasi qanaqa bo'y aka? Yangi yurmagan. Mashina 5 probek, yangi ekan do'stlarimiz. Mana 9 talik. Mana orqadagi sidinglari ko'rib turibsiz. Ideal holatda xullas agar pachka mashina so'raganlarga. Puli qancha bo'y aka buni? Buni xudo xolasa 45.5 ming. 45500. Variant? Yo'q, na. Barter Devo. Devoda barteriga bar qilaveramiz do'stlar. Murojaat qilaverasizlar yoki naqdga gaplashaveramiz, telefon qilinglar. Bozor nech pul qilyapti aka buni? Endi 40
Номер дайте. 93-198-0777. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Joningiz omon bo'lsin. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Pachkasidan yurmagandan bormi deganlarga, bor jiganlar mana, olib ketaverasiz. Biz davom etamiz jiganlar. Tak, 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 tak. Mali bu sizdami boy aka? Qo'shpeng reklamaga. Nechi yil buni? 18. 2018-yil ishlab chiqarilgan Mali bu da davom etamiz. Kraskasi qanaqa aka? Top toza. Chakadiska, Largo do'stlar. Archa balon, yumshoq balon. Probegichi. 63 ming urgan kraskalari do'stlarim, top toza. Aka, benzinmi bu? Benzinda. Salonlarimiz ham do'stlar bitta ko'ringlar. Chiroyli qilib, mashina qilib, holatlarini, ko'rinishlarini qo'ygan ekan. Narxini nechta pul deyapsiz buni? 22 ming. Variant barter bank bor. Nasiya savdochi. Necha puli borga bosh to'lov? 15 ming puli bo'lsa, qolganini uzib olishga gaplashamiz akalar. Naqdga bozor qilmadimi? Yili nechi buni? 2.4 polni XL qilingan 2018. Kraskachi aka? Probega kraskasi. 106 ming yurgan do'stlar, kraskalari toza. Salonlarimiz ham bitta ko'ringlar holatlarini. Ichki salon orqa tomon ko'rinishlari. Bo'lura, tonirovkalar qilingan akalarim. Buni puli qancha aka? 22. Buni ham ashi bosh to'lov qilsa bir 15 ming atrofida gaplashaveramiz do'stlar. Kecha oldik. Mers qadovi qilindi, futdan Nixon 7 ming yumshoq balonlar. Gazichi gazi bormi? Benzin. Nomeringiz? 90-261-73-73. Xohlasangiz do'stlar oqidan, xohlasangiz bunisidan. Kelasiga ham hamma yog'ini qilib qo'ygan, oladi xudo xolasi ukam minadi demoqda, yumshoq balonlarga chaqib qo'ygan. Bozoringiz bersin akam. Biz jiganlar davom etamiz. Kia K5 Qo'qon mashina bozorida necha pul sotilyapti hozir sizlarga ko'rsataman akalarim. Bu kimdan akalar? Assalomu alaykum. Qo'shpiyon reklamaga. Nechi yili? 2023-yil do'stlar. Bir hafta, ikki hafta oldin sizlarga Kia Buxorodan ko'rsatganman avtosalon narxini. Hozir bozorda qanaqa bo'lyapti? Yurgani qancha aka buni? 26 ming. Kraska toza. Top toza do'stlar. Kia K5. Sana ko'ringlar holatini. Ko'rinish salon, avtomat, xullas mashinaning holatlari ko'rinishlar. Yurish turishda kamchiliklar yo'q ekan deyapti. Kraskalari toza. Mashina ham yurgani ozgina, sozgina do'stlar. Murojaat qilasizlar. Balonlarimiz ham bitta ko'ringlar holatini. Puli qancha boy aka buni? 28 ming kami bor. Variantga, barterga devuga. Mashina barterimiz variantga devuga. Variant bosh to'lov qancha qilsin? 10 ming, 15 ming. Bozor nechta pul qilyapti? 25-26 gacha bo'ldi. Nomerni ayting. 97-lik. Aha. 208. Aha. 91-51. Andijon, Namangan, Farg'ona kelaveramiz, 10 ming pul ko'tarib, uzib olishga gaplashaveramiz. Do'stlar, Kia K5 aytib o'tilgandek, bosh to'lov 10 ming dollar qilasizlar yoki narxi 28 ming kami bor. 10 ming bersa ukam deyapti. Nasiya savdoga maslahat qilaveramiz. Andijon, Namangan, Farg'ona kelaverasizlar jiganlar. Bosinglar mana, qo'qonlar o'zlarida qolib ketsin 10 ming pullar bo'lsa, olib qo'yasizlar, nomerlarga murojaat qilasizlar. Mali bu bir. Ha? Nechta o'zi buning aka? Kraskasichi? 2013-14 salondan chiqqan ekan, petnosi bor bitta. Radnoy, yurganichi? 169 ming do'stlar. Bemalol mexanikasidan so'raganlarga tonirovka ham qilingan. Gazi bormi aka buni? Benzinda. Texnik holatda kamchilik yo'q-a? Oladi minan. Qayerda mashinasi bu? Puli qancha buni aka? 12700. 12700. Bozor qancha qilyapti? Bozor hozir keldik. Variantga bering. Bank qilib beraman. Nomerni ayting. 95 deydi. Aha. 900-0906. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bankga gaplashamiz do'stlar. Xo'p, jigarlar, shu bilan Inamarka, Captiva, Malibu lardan ko'rsatdim aka, mashina ham bir ko'rsatib qo'yaman. Boyga qo'shib qo'yaman bu reklamaga. Puli qancha o'zi? Puli. 12800. Yilichi. 2012. Bozoringiz bersin. 2012-12800 deyapti ekan do'stlar. Gap yo'q, nomerini berardim, unamadim.